bismillah alot vasalam la va bad er xotin agar farzand bo'lmaydigan bo'lsa ular birinchi o'rinda shar'iy ularga uh, talab qilingan narsa ular duo qilish kerak alloh subhanauva taolodan farzand so'rash kerak va shunga sabablarni ushlash kerak masalan er kishida agar uh, farzand ko'rishlikka bir nima uh, tomondan uh, tibbiy tomondan uh, hech bir uh, moneylik bo'lmasa kamchiligi bo'lmasa boshqa bir ayolga ham uylanib ya'ni farzandli bo'lishlikka harakat qilishlik kerak rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki tazavaju al vadudal valud ya'ni e, tug'adigan e, va eriga g'amxo'r bo'lgan mehribon ayolga uylaninglar tug'adigan e, ayol tug'maydigan ayoldan yaxshidir degan hadislarda ma'nolarda rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar demak o'zi e, asl farzand talab qilishlik rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki e, sizlar ko'payinglar men qiyomat kunida ummatimni ko'pligi bilan faxrlanaman deganlar demak agar shunchadan keyin ham sabablarni ushlagandan keyin ham farzand bo'lmasa duo qilsalar alloh subhanau va taolo duo qilgan kishini duosini bekorga ketkazmaydi unga yo duosini ijobat qiladi agar ijobat qilmaydigan bo'lsa uni o'rniga boshqa bir ularga bir yaxshi bir ne'matini beradi yoki qiyomat kunida alloh subhana va taolo ularni duosini ijobat qilmaganligi uchun qiyomat kunida ularga katta bir uh, mukofotlar berishligi hadislarda kelgan ya'ni bir kishiga qiyomat kunida nomay amaliga ko'p savob ishlar olib kelib qo'yilinsa ey robbim men buni qilmaganmanku qayerdan keldi bu deb so'rasa sen falon vaqtda duo qiluvding duoing ijobat bo'lmaganligi uchun shu senga berildi deyilnar ekan demak bu quruqqa ketmaydi alloh subhana va taolo duoni ijobat qiluvchi karim bo'lgan zot demak bu er xotin agar duo qiladigan bo'lsalar albatta duolari bekorga ketmayapti ajr savoblari inshaalloh qiyomat kunida oldilaridan chiqadi va shu bilan birgalikda bunaqangi oila hech qachon alloh taoloni rahmatidan umidini uzmaslik kerak ibrohim alayhissalom sakson yoshga kirganlarida mana alloh subhanava taolo u kishiga farzand bergan ya'ni xotinlari ham qarib kampir bo'lib qolgan holatda bo'lgan o'zlari ham chol bo'lib qolgan qarib qolgan holatlarda bo'lgan lekin olloh subhanaa taolo o'zini rahmatini berib ollohni rahmatidan noomid bo'lmanglar degan oyatda shu narsalar aytilngan demak alloh taoloni rahmatidan noumid bo'lmaslik kerak alloh taolodan doim duoda bo'lishlik kerak e, keyin sabablarni ushlash kerak keyin oxirgisi bu shuni bilishligimiz e, kerakki alloh subhanava taolo bandaga bergan narsasi bandaga bergan narsasi bandani o'zi so'ragan narsadan ko'ra yaxshiroq alloh taolo kimga nima berishligini o'zi yaxshi biladi alloh taolo bandaga rahmlik zot vahu arhamur rohimi alloh taolo eng rahmli zot hattoki sufyan sufyanisoriydan naql qilinadi aytar ekanlarki agarda men hisob kitobimni ota onam qilishligi bilan agar olloh qilishligini o'rtasida ixtiyorli qilinsam men aytardimki meni hisob kitobimni olloh qilsin ota onam qilmasin chunki olloh menga ota onamdan ko'ra rahmlik dera ekan ya'ni haqiqatdan alloh taoloni tanigan kishini gapi bu alloh taolo arhamur rohimn shuning uchun ham o'zini olloh subhana taolo kitobini boshida ya'ni fotiha surasida ar rohmanur rohiym deb tanitdi ya'ni ar rohmani rohim -ra alloh taolo e, mutlaq rahmat egasi shuning uchun ham bilishimiz kerakki alloh taoloni ne bergan narsasi bermaganidan ko'ra yaxshi alloh taolo nimani bergan bo'lsa o'sha yaxshi nimani bermagan bo'lsa shu yaxshi shu o'rinda men bo'lgan voqea bir voqea esimga tushdi buni shayx abu soq hazratlari aytib berganda bir bola bor edi deydi shu to'qqiz yosh paytida shu kafir shayxda misrda shal bo'lib qolgan ekan qo'l oyog'i ishlamas ekan keyin bir e, mol davlat alloh taolo mol davlat bergan ahli qayerdan biri shu bolani men alloh uchun bir davolatib bir sog'ayishligiga sababchi bo'lib qolayin deb doktorga olib borib turib katta doktorlarga ko'rsatib uni e, amaliyot qilib turib shifo shifo nima qilgan ekan davolagan ekan shunda alloh taolo shifo berib yaxshi bo'lib ketib bu bola o'n uch o'n to'rtga kirgan paytda juda baquvvat bo'lib keyin voyaga yetgandan keyin g'arb davlatlariga ishlagani ketgan ekan borib o'sha ishlagan joyda qurilishda e, ishlar ekan qurilish kuruş, bino qurishda sementlarni katta katta og'ir yuklarni tepaga ko'tarib chiqib juda baquvvat bola bo'lib ketgan ekan shuni ko'rganlar aytib beradiki birorta bir faxsh ishni qilmagan ishi qolmadi shu bolani deydi hamma yomon gunoh ishlarni qildi demak odam sog'lom paytida gunoh qilyapti haligidey shal bo'lib yotgan holatida bo'lsa bu ishni qilolmas edi uni bunday qaraganda bizga qaysi holat yaxshi desa endi yaxshi bo'lib ketgani yaxshi deymiz lekin alloh subhanavao taolo o'zi kimga nima berishligini o'zi yaxshi biladi shuning uchun ham agar farzandga insonga olloh taolo farzand bergan bo'lsa bu e, katta bir allohni ne'mati agarda farzand bermagan bo'lsa bu ham alloh taoloni ne'mati deb odam tushuna bilishi kerak shuning uchun ham e, alloh taoloni hech qachon rahmatidan yaxshiligidan odam bebahra qolmaslik kerak farzand bermasa uni o'rniga boshqa bir narsa e, yana bir e, bo'lgan voqealardan biri bir er xotin farzand bo'lmagan holatda alloh taologa duo qilib juda ko'p harakat qilganlaridan keyin bir bola bo'lgan ekan shu bolasi hozirgi kunda shunchalik bir yomon bo'lib bir kofir bo'lib ketganki qilmagan ish qolmagan hatto ota onasi har kuni duo qilar ekan allohim tezroq jonini olgan shu bolamizni tezroq qutulaylik shuni yomonligidan deydigan darajagacha borgan ya'ni demak bu farzandni o'zi mutlaq yaxshilik degani emas bu alloh taolo uni rahmat qilib bersa yaxshilik bo'ladi alloh taolo aytadiki kofirlar haqida aytganda qur'onda sizlarni kofirlarni moli dunyosi va ularni bola chaqalari ko'pligi ajablantirmasin olloh taolo ularni dunyoda mana shu bilan azoblamoqchi demak kofirlarni bolasini molini olib qo'yib emas o'sha moli moli bilan bola chaqasi bilan azoblaydi alloh taolo moli dunyo bola chaqalar azob bo'lishligi mumkin buni ozroq e, bo'lsa bu farazati bor bo'lgan aqli bor bo'lgan ibrat ko'zi bilan qaragan odam voqelikda buni yaxshi tushunadi allohu alam shuning uchun ham bunday oilalarga bizni nasihatimiz shuki hech qachon allohni rahmatidan nomud bo'lmasin va bilsinki alloh Allah taolo hech qachon duoni zoyi bekorga ketkizmaydi unga albatta yo shu dunyoda yoki oxiratda uni ajrini albatta beradi e, va agar bermagan bo'lsa uni bermagan alloh Allah taoloni bermaganligi ular uchun katta bir rahmat allohu alam